Assalomu alaykum, Xorazm Mirolar kanalining obunachilari. Bugun sizlara tunentdagi ishlatilgan bug'li telefonlarni narx-navolarini ko'rsatib o'tish uchun Urganç markaziy dehqon bozori gipermarketi yanidagi tunelning yoniga keldik. Hozir birinchi yetda 00 dan arzondan boshlab qimmatlanadigan bo'lgan narx-navolarini ko'rsatib o'tishni boshlaymiz. Demak, yaxshi kayfiyatlarda videolarimizni boshladik. Demak, hurmatli obunachilar, arzondan boshlaydigan bo'lsak, menimcha ish ulardan nomi versiyami? G Prime. Narxi? Qam bularni birinchi yetdan olib ko'rsatib bersangiz yaxshi bo'lar edi bularni. Qam men shop olaman, oynada oynani har yon tarafda o'tdi. Olmang. Olib. Qani o'zidan solmasak. Hop, shuni aytaman ana. Tushmaydimmi? G2 Prime dedi ekan. Tak, sustenance ishi sal singan ekan. Tak. Izdi. Ovo. Korobka dokument bormi? Yo'q. O'zi. Necha so'm bitadi bu? 350 bitadi. Bitar baholarni aytaman men senga. 350 mi bu? 350. Aha. Keyingisini aching. Bu nima bu? Kiyimdagi. 3-chi bir vajmi? Sustenance mening qoriniki yaxshiroq o'xshaydi. Uni bitar ichasan. Mana shu. 350. 350. Yonidagi nima vaj? Sony Rex. Sony Rex'in 200.000. Ishlaymi? 200.000 deysizmi? Ammo ish bormi? Yo'q, ish emas. Yo'q, ish tutdi meni. Korobka dokument bormi? Yo'q. Korobka dokument yo'q. Ishlab turdi. Bu nima bu? S3. S3 ko'naversa option. Necha so'm? 200. 200 bitadi. Yaxshi, sustenance yaxshi vaziyatdan ko'rsataylik bugun. Bu nima vaj bu? Qancha? 6. O'zimi? Ha. Necha so'm? 600 beraman. Korobka dokument? Ha, bor. Korobka dokument bor. Tak, ko'ramiz. Sidiniyasini ko'ramiz. Ko'rishingizki, G6 versiya va ishlab chiqarilgan sanalari nalari bilan ham ko'rsatib beradi. Necha so'm beriladi dedingiz buni? 600. 600. Yonidagi nima majbur? Redmi 9. Redmi 9. Necha so'm? 800 ming so'm. Aldinda shisha laminato bor, orqa taraf zashtada ishlatilgan. Hali o'zini zavodskoy skotchlar ham ko'parilmagan ekan menin. Uzimiylari ko'parilmagan ekan, sustenance idealni. Korobka dokument yesan mana sasang. Bo'ldi, gap yo'q. Urilgan, qirchilgan joylari yo'q. Keyingisini ko'rsatmang, qani olib ol. Keyin ikkisi birmi? Ha, bahosi 1. 1. Yonidagi nima vaj bu? 900. Redmi 900. Отпечатки orqada joylashtirilgan, тройной камера спичкасы ichinda joylashtirilgan, oldinda plyonkasi yo'q, urilgan, chizilgan joylari yo'q. Ko'rishingiz mumkin. Sustenance ideal. Narxi qancha so'm aytib berasizmi? 750 beraman. 750? Bitar bahosimi u? Menga olib qo'y. Yonidagi nima vaj bu? Vivo. Vivo Y15S degan versiya. Hozir toza chiqib turgan V25 dan flagman versiyalarini o'xshab chiqqan hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Narxi qancha so'm? 1 million bo'lsa bo'ladi. 1 million bitari. Dokument korobkam mansa bor. Yo'q, men ishni olsam. Garantiya bormi? Ha. Garantiyasi bor. Urilgan, qirilgan joylari yo'q. Sustenance ideal. Yonidagi vajno. E12. E12 qancha so'm? Buni 1 million bo'ladi. Отпечатки o'zinda bakoy knopka ko'rishingiz mumkin. Уже современный toza chiqib turgan telefonlardan urilgan, qirchilgan joylari yo'q ekan. Type-C zarachik joylari ham toza ko'rishingiz mumkin. Chong-pong o'rnamagan. Ekranga keladigan bo'lsak, ekran ham sustenance ideal. Abotoklari toza. Menga qo'ying. Necha so'm bitadi? 1 million bo'lsa bo'ladi. 1 million bitadi. Yonidagi nima? Note 11. Note 11 ning o'zimi? Necha so'm? 1 million 700 hurmatli obunachilar, global versiya 50 megapiksellik kamera. Nechalik bu? 64 mi? Bitari necha so'm dedik? 1 million 700 bitari. O'zi paketi necha so'm buni? 2 million 350 ekan hurmatli obunachilar, 1 million 700 bitadi deb turibdilar. Ko'rishingiz mumkin, chikoli. Aldinda zashnik yo'q, lekin sustenance ideal. Aldinda bormi? Aldinda bormi? Bor. Aldinda bor ekan zashniki, hurmatli obunachilar, endi 40 ko'rinmoqchi. Aldi zashniklar ham narsasi bor. Ideal telefon. Korobka dokument? Bor. Korobka dokumentlari bor. Demak, bu yonimizga o'tamiz endi. Yerga ketdi. Necha so'm baholarni bilasizmi ularni? Necha so'm bular? Bular 400'dan. 400'dan? Ha, 500. Nima telefon bu o'zi? G2G3. G2G3 500. Ha, bu G2lar 350'dan beriladi. G2lar 350'dan? Yana hozir ko'rsatilmagan toza sovrin mening telefonlar bormi edi?
Redmi 9L. Çiz onu. 800'den beraber. 800'den biterdi. Arkasında plastik bir krop yedek miydi var mı? Var. Var. Mesela bu canlı saf seyine. Bu ne olacak bu? Onlar için sormuş. Tamçı değil o. Artel Tamçı. Artel Tamçı. Çesom. 800'e beraber. 800'e biterdi. Karap yedek miydi var mı? Demek kıymetli abonatçılar. Komentere yazıp kaldıralım bu sanırsa. Koldan gelince. Başka telefonlarla merkezlerine ait adam bu sanırsa. Şu koldan gelince. Görsel tipi ötüşe hareket kılalımız. Kendi videolarımızda görüşkünce. Sağ salamet bulasılar.